Меня зовут Мухтасар, фамилия Назарова. Ман психолог. Ман. Хозирги кунда келечек инсонлари академиясини талабасиман. Бу ерда бизга устозимиза Талия Халаба оркали арт интуиция курсида озимизга керакли жуда катта билим базаси билан танишиб чиқамиз. Hozir kunda shu kursni bitirar ekanman, men o'zim uchun juda ham qiziqtirgan barcha savollarimni javobini olib boraman. Bu kursdan olgan eng katta natijalarim poklanish, tozalanish va buni juda oson va jon yo'llar bilan amalga oshirishni qo'lga kirita olganim. Men bu uchun guruhimizdagi barcha kursdoshlarimizga va albatta ustozimiz Taliya Xalabaga juda ham katta cheksiz minnatdorchilikni bildiraman. Rahmat.